intelligensiyaga pessimizm xos hali o'zbek jamiyati siyosiy pluralizmni to'laqonli anglagani va qabul qilgani yo'q odamlarda qanday kayfiyat hukmron iste'molchilik jamiyati sarib boryapmiz kayfiyatimiz ham ana shunaqa jamiyatimizda haqiqatda ma'lum bir jizzaklik ya'ni frustratsiya mavjud hokimiyatlar odamlarni birlashtirishi ham mumkin jamiyatni yoki bo'lib tashlashi ham mumkin mani xayolimda bitta xuvf turibdi bu xuvf kov, urush xuvfi o'sha siyosatchilar tishining kovagidagi ma'lum bir g'oyalar loyihalarni jamiyatga taqdim qilish orqali ijtimoiy vaziyatni barqarorlashtirib turish kerak albatta yaxshi ularga to'xtab turib islohotlar natijasi nima bilan baholanishi kerak hozir aytyapman hozir aytib ko'ring qo'ringendi ma'naviy axloqiy imperativlar bilan bog'lashni bog'lash tavsiya etgan bo'lar edim endi bu o'sha islohotlarning keyingi qadami edi keyingi qadamiga o'tilmayapti va qo'rqilyapti ha man bilaman buni o'zbekiston nekatta qashshoq davlatlardan bittasi ya'ni axborot tashabbusi yoki o'zbekistonning ichkarisida bo'ladi yoki tashqarisida bo'ladi assalomu alaykum bugun 13. Mart, o'n uchinchi mart dushanba og'ir o'tgan qishdan keyin va nihoyat bahorning bayramlarga boy ilk oyi va shu oyning ikkinchi o'n kunligi o'tib bormoqda albatta ko'pchilikda qishdan keyingi kayfiyat ham bahorga moslashib ochilib biroz yaxshilanib qolgandir har holda tun tiqishdan ko'ra bahorni yaxshi ko'radiganlar ko'proq bo'lsa kerak gapni bejizga kayfiyat mavzusidan boshlamadim chunki insonda kayfiyatning qanday ekani uning butun faoliyati atrof muhitdagi voqealarga jiddiy ta'sir o'tkazadi masalan yaxshi kayfiyat shaxs guruh jamoada ishchanlik hamkorlik iliq ruhiy muhitni samimiy muomalani kafolati bo'lsa kishining noxush kayfiyatda yurishi uning turmushida muammolar yuzaga kelgandan xalovati buzilganidan dalolat beradi ana endi shu kayfiyatni shaxsdan jamiyatga ko'chirib ko'rsak qanday bo'ladi jamiyatga xos umumiy kayfiyat bugun qanday uni nimalar bezovta qilyaptiyu nimalar xursand qiladi biz bugun shu savollar atrofida fikrlashamiz jamiyatning kayfiyatiga nazar tashlaymiz suhbatdoshlarim taniqli faylasuf viktor alimasov va siyosatshunos kamoliddin rabbimov assalomu alaykum xush kelibsizlar rahmat taklif uchun rahmat Viktor aka siz faylasuf insonsiz kamoliddin aka siz siyosatshunos shu ma'noda sizani jamiyatga odamlarning kayfiyatiga bo'lgan ularning fikrlariga bo'lgan kuzatuvlaringiz ham oddiy insonlarnikidan boshqacharoq chuqurroq bo'ladi va shu ma'noda sizlarni bugun o'zbek jamiyati va undagi odamlarning kayfiyati haqida kuzatuvlaringiz shaxsan men uchun va o'ylaymizki tomoshabinlarimiz uchun ham qiziq shu ma'noda bugun shu kunlar aytaylik so'nggi uch yil besh yilda o'zbek jamiyati kayfiyatida nimalar e'tiboringizni tortyapti odamlarda qanday kayfiyat hukmron man ruhiyatim nuqtai nazaridan pessimistman tushkunlik mani har doim bezovta qilib keladi yozayotgan narsalarimdan mana shu tushkunlik seziladi ammo mani tushkun ruhim jamiyatni kayfiyatini ifoda eta olmaydi bu faqat meni o'zimga taalluqli xolos man ijtimoiy kayfiyat deyapsiz yaxshi kategoriya nima qilyapsiz haligi taklif qilyapsiz falsafa uchun mana shu ijtimoiy kayfiyat mani kayfiyatim orqali emas belgilanmaydi u nima uchundan hattoki hukmdorni haligi kayfiyati ham jamiyatni kayfiyatini ijtimoiy kayfiyatni belgilab berolmaydi nima uchun deganda de, u ham inson sifatida pessimizmga yoki bo'lmasa optimizmga berilishi tabiiy hol endi keyingi uch to'rt yillar ichida ro'y bergan o'zgarishlarni kuzatsam manda optimistik haligi fikr optimistik qarash paydo bo'lganini sezayapman yo'lda kelayapman yoshlar bir birlari bilan hazillashyapti şey kulayapti bahorni tafti ularni kayfiyatiga ta'sir qilib ularda hayotga bo'lgan ishonchni haligi bo'rtirib ko'rsatyapti bu nimadan dalolat beradi demak yoshlarimizda kelajakka ishonch bor hayotga ishonch bor bir birini sevishga bir birini ardoqlashga bo'lgan ishonch mavjud jamiyatimizda keyingi 3-4 yilni ichida mani nazarimda iste'molchilik kayfiyati kuchayib qoldi biz iste'molchilar jamiyatiga aylanib boryapmiz magazinlarimiz to'la supermarketlarni ichida istagan narsangiz bor bemalol olib iste'mol qilsangiz bo'laveradi gohi o'zim ham hayron qolaman albatta bugun nimadir olmasam ko'nglim to'lmaydi uyga boramanda keyin magazindan biror narsani olib kelgan taqdirdagina ko'nglim to'ladi xolos demak manda ham iste'molchilik kayfiyati shakllanib qolyapti jamiyat biz hali qo'llab quvvatlayotgan tadbirkorlar sinfi bizni iste'molchilikka o'rgatib qo'yyapti ko'p olgin ko'p yegin ko'p iste'mol qilgin deyapti demak biz iste'molchilik jamiyati sari borayapmiz kayfiyatimiz ham ana shunaqa man o'ylayman bu kayfiyatni biz bartaraf eta olmaymiz butun ijtimoiy iqtisodiy haligi islohotlar xatti harakatlarimiz jamiyatni strategiyasi bizni farovon yashashga undayaptida farovonlik somona yetaklab boryapti demak biz haligi istaymizmi yo'qmi optimistik ruhda iste'molchi bo'lishga majburmiz biz bundan qochib qutul olmaymiz ammo buni yomon tomoni mavjud salbiy jihati shundan ki yoshlar bunga iste'molchilikka ko'proq o'rganib qoladi tayyorga ayyor bo'ladi biz tayyorga ayyorni emas balki yaratib ko'proq narsani kashf etib bizga jamiyatga xizmat qiladigan avlodni shakllantirishimiz kerak iste'molchilar avlodini emas bizga haligi yaratuvchi kreativ faol shaxslar kerak man shunaqa deb o'ylayman kamoldin aka faylasufni fikrini eshitdik siyosatshunosni fikri faylasufni fikri bilan bitta yo'lda kesishadimi yo boshqacharoq o'ylaysizmi siz yo'q men bilasizmi bir boshqa nuqtalarga to'xtalmoqchi edim butun dunyoda ijtimoiy kayfiyatni monitoring qilish bo'yicha kolossal bir malaka to'plangan ya'ni rivojlangan davlatlarda u avtoritar bo'ladimi demokratik bo'ladimi juda ham ko'plab sotsiologik tadqiqot markazlari mavjud ular jamiyatning kayfiyatini o'sha bir qancha qavatda oqib o'tayotgan ijtimoiy kayfiyatlar bo'ladi chunki o'sha ijtimoiy sinflardagi kayfiyat bir biridan farq qiladi faraz qiling e, bir qancha qavatdan iborat bo'layotgan suv oqyapti uning ma'lum bir qavatida ijtimoiy kayfiyat tezroq oqyapti radikal oqadi ba'zi bir o'zanlarida e, ancha sekin oqishi mumkin o'zbekistonning e, muammosi shundan iboratki 36 millionlik yoki ustoz aytgandek 37 millionlik o'zbekistonda e, butun jamiyatning qarashlari va ijtimoiy kayfiyatni muttasil malakali monitoring qilib jamiyatning o'ziga bildiradigan sotsiologik tadqiqot markazlari mavjud emas bu birinchisi ikkinchisi ijtimoiy tarmoqlar bor u yerda e, faol bo'lgan ya'ni ijtimoiy siyosiy faol bo'lgan aholi qatlamining kayfiyatini kuzatish mumkin u e, bir kuni anchagina mo'tadil yoki ancha ijobiy bo'ladi nimadir voqea va hodisa bo'ladiki o'ta salbiylashib ketib qoladi ya'ni bu o'sha jamiyatning u yoki bu hodisaga munosabatini anglatadi xolos lekin umuman olganda har bitta jamiyatlarda e, yoki davlatlardagi ijtimoiy va asosan iqtisodiy vaziyatdan kelib chiqib bu e, demak mamlakatning aholisini ijtimoiy kayfiyatini tushuntirib e, berish mumkin asosiy ko'rsatkich yalpi ichki mahsulot insonlar ulushiga jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot o'zbekistonda endi dunyo standartlari bilan aytganda e, anchagina past ya'ni ikki yarim ming dollar atrofida deydigan bo'lsak uni sotib olish qobiliyati bilan balkim yuqoriroq bo'lar lekin e, biz bilamizki masalan o'sha e, siyosiy tizim qachon barqaror bo'ladi desa agar aholida siyosiy tizimdan rozilik darajasi e, yuqori bo'ladi qachonki besh ming sakkiz ming dollardan yuqori bo'ladigan bo'lsa bir yilga o'zbekistondagi e, ikki yarim ming bilan hali biz u darajaga yetganimiz yo'q demakki siyosiy vaziyatga jamiyatning berayotgan bahosi albatta qoniqarlidan pastroq bo'ladi va o'zbekistonda bilasizmi nima bo'lyapti mana keyingi davrda ijtimoiy tafakkurdagi qo'rquvning darajasi juda ham katta tezlikda erib boryapti buning o'zbekistonning ichkarisidagi bog'liq nuqtalar ham mavjud lekin o'zbekiston bilan bog'liq bo'lmagan global fenomen voqea hodisalar mavjud bu o'sha internet ijtimoiy tarmoqlar global axborot oqimi bu ham bor bu ham yo'q emas lekin o'zbekistonda ma'lum bir o'zgarishlar bo'ldi o'zbekistonda internet bilan kurashuv to'xtagan o'zbekistonda ikki e, ming o'n oltinchi yilga qadar davlat tomonidan shakllantirilgan e, ma'lum bir dunyoqarash tizimi ya'ni mafkuraviy tizim mavjud edi o'zbekiston bu e, demak fuqarolik urushi bo'lmayotgan butun tinch farovon kambag'allik qashshoqlik bo'lmagan davlat sifatida ta'riflanar edi rasman lekin bugungi kunda vaziyat unday emas demak mana eng asosiy katta meni nazarimdagi muammo biz o'zimizni yashab turgan jamiyatni bilmaymiz chunki o'sha sotsiologik tadqiqot markazlari yoki juda ham kuchli bo'lgan sotsiologlar jamiyatdagi ijtimoiy kayfiyat borasida har kunlik muttasil bir tomondan tadqiqotlar bahs munozaralar o'tkazib borish kerak biz o'zbekistonning demak o'ttiz olti o'ttiz yetti millionlik aholisining nima deydi siyosiy va ijtimoiy orienterlarni bilmaymiz ya'ni ijtimoiy davlat tarafdorlari qancha masalan yoki diniy qadriyatlar ustuvor bo'lishi kerak bo'lgan davlatni ko'rayotganlar qancha yoki huquqiy demokratik davlat tarafdorlari qancha ular o'rtasidagi konflikt qanday ketyapti va bu ketishda işte, aytaylik besh yillik o'n yillik vaziyatni modellashtirish nimaga olib keladi masalanda hmm. ya'ni biz jamiyatni bilmaymiz biz jamiyatni ichida şey yashayapmiz ma'lum bir intuitiv qarashlarimiz mavjud lekin jamiyatni biz anglamaymiz chunki anglashimiz uchun biz buni jamiyatni yaxshi o'rganib u yerdagi aholi qatlamlari hududlar demografik demak guruhlar bularni hammasini yaxshilab bir modellashtirishimiz kerak hali bu ish qilinmadi hop bu ongli tarzda qilinyaptimi yo qanaqadir malakasi yetmayaptimi mana shuni tushunishga hukumatda yo'q bu ongli deb o'ylamayman chunki hukumatni o'ziga vaziyatni bilish faqatgina yordam beradi e, faqatgina yordam beradi masalan men bir vaqtlar to'rt yil davomida ijtimoiy fikr jamoatchilik fikrini o'rganish markazida ishlaganman u yerda o'tkazilayotgan sotsiologik so'rovnomalar hukumatga beriladi hukumat aldanishni istamaydi ba'zi bir masalalar bor edi o'sha demak o'sha davrdaki masalan karimovning reytingi borasida hech kim haqiqatni bilishga intilmasdi hamma yuzda yuz deyardi yani yuz foiz o'zbekiston aholisi karimovga ishonadi degan masala lekin qolgan masalalarda hukumat aldanishni istamas edi lekin bu ma'lumotlar jamiyatga berilmas edi lekin bugungi kunda ham jamiyatga o'sha ijtimoiy fikr o'tkazayotgan so'rovnomalarning natijalari berilmaydi berilsa ham faqatgina ijobiy joylari shundoq kesib kesib olinadi lekin agar birorta bir ma'lumotlar ketma ketligida faqat ijobiy ma'lumotni berib salbiysini bermaydigan bo'lsangiz bu manipulyatsiya hisoblanadi aldash hisoblanadi afsuski mana bugungi kunda ham o'zbekiston jamiyati o'zini anglash uchun yoki o'sha mutafakkirlar intellektuallar jamiyatni anglash uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar albatta yetishmayapti bu yerda hukumat qiladigan ish ham bor hukumat qiladigan ish ham bor va eng asosiy muammo o'shanday sotsiologik tadqiqot markazlari nihoyatda ko'p bo'lishi kerak ular o'rtasidagi o'sha masalan bitta masalada qandaydir e, so'rovnoma o'tkazildi aytaylik e, mana konstitutsion islohotlar to'g'risida ayni savollar beshta oltita markazdan jamiyatga berilishi kerak ular reprezentativ bo'lishi kerak va ular o'rtasidagi olingan natija uch foizdan oshadigan bo'lsa savollar paydo bo'ladi viktor aka jamiyatni e, kayfiyati ijtimoiy işte, psixologiya haqida gaplashyapmiz şey mana siz aytdingiz jamiyatda iste'molchilik e, kayfiyati yuqori dedingiz va endi the... meni ham fikrim borki men gaplashgan ziyolilar bo'lsin odamlar bo'lsin ko'cha ko'yda odamlar bilan gaplashamiz va ularda qandaydir toqatsizlik va kelajakka bo'lgan ishonchni pastligini ko'raman sezaman agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam siz aytasiz va to'g'ri bo'lsa nega bunday ya'ni jamiyatda xursandchilik kayfiyati ustun bo'lganda kelajak nimaga qarab o'zgaradi nimalar kutiladi yoki jamiyatni kayfiyati tushkun pastroq mana shu kelajakka ishonch hissi pastroq bo'lganda kelajakda nimalar kutiladi man hozir e, kamoliddinni fikrini ozgina davom qildiring keyin sizni savoligizga o'taman maylimi man bir ikki minginchi yildan beri ikki ming o'ninchi yildan beri ijtimoiy işte, fikr jurnalini tinmasdan o'qib boraman u yerdagihali kompleks tadqiqotlar haligi e, savol javoblar vaa hammasidan xabarim bor e, hattoki bu borada ma'lum bir kompetensiyaga egaman deb ham ayta olaman nima uchun deganda hammasini tahlil qilganmanda shunda haqiqatan ham mana deylik islohotlardan rozimisiz degan savol qo'yiladida de. ha roziman deyiladi yuz protsent yuz foiz yuz foiz yuzfoz prezidentga to'g'ri kelganda yuz foiz yuz foiz yuz foiz qarab turing keyin ikkinchi o'rinda nima turibdi haligi nima deydi vazirlar mahkamasi yuz foiz yuz foiz yuz foiz ikki ming ikki ming o'ninchi yildan o'n oltinchi yilgacha bo'lgan jarayon har yili tadqiqot o'tkazadi va natijalarni jurnalda berib boradi shuni kuzatyapman keyinchi oliy majlis yuz foiz yuz foiz yuz foiz keyinchi bosh prokuratura respublika yuz foiz yuz foiz yuz foiz sudlar endi a qarab turingnd keyinki hokimiyatni quyi pog'ozasiga tushgan sayin haligi noroziliklar dinamikasi oshib boradi ya'ni xalqquyidan norozi quyidagi hokimiyat tizimlaridan norozi degan fikrni keltirib chiqaradida shunda undan keyin bir kuni hech haligi nima bo'lmadi nima deydi to'g'ri kelib qoldi haligi jurnalda ishlaydigan bittasiga bittasidan so'radim bu obyektiv как раз fikrni biz biror marta eshita olamizmi tepadagilar to'g'risida prezident to'g'risida yoki bo'lmasa vazirlar mahkamasi to'g'risida faqatgina yuz foiz yuz foiz bo'laveradimi sizlarda de? desam aytdi bu foizni biz belgilamaymiz degan yani. ko'ryapmizi falsifikatsiya qarang demak falsifikatsiya nihoyatda katta haligi fikringizni davomi sifatida aytyapman endi ijtimoiy işte, kayfiyat bilasizmi subyektiv voqelik u nihoyatda tez o'zgarishi mumkin mana shuyerda turgan joyda bizni uchalamizni kayfiyatimiz mana bu de, de, e, koridorga dahlizga chiqqan zahot o'zgarishi mumkin shuning uchun ham deylik uch besh yillikni bir <laughs> tahlil qilib beringizlar qilib bo'lmaydi uni kayfiyatni nima uchun deganda mana hozir aytyapmanku agarda bugun mana shu yerda o'tkazilgan savol javobni natijasi a'lo bo'ladigan bo'lsa ikki minut o'tmasdan turib u teskariga aylanishi mumkin boshqa natija berishi mumkin shuning uchun aytgan bu monitoring qilib borilishi va o'rganilib borilishi kerak turli haligi sotsiologik tadqiqot markazlari tomonidan bittasi tomonidan emas ninga afsuski bizda bitta ko'ryapmiz bitta har doim nimani bitta bittaga davogarlik bo'ladi natijada uni fikri hammaga majburan singdiriladi ana shu monopoliya yoki bo'lmasa falsifikatsiyaga yo'l ochiladi ana shunaqa bo'lmaslik uchun ham kamoliddinni fikrinima to'g'ri deb hisoblayman sotsiologik markazlar bo'lishi kerak radioda bo'lishi kerak televideniyada bo'lishi kerak mahallada bo'lishi kerak undan keyin haligi mahalliy hokimiyatlar tizimida bo'lishi kerak sotsiologlar ishlashi kerak va obyektiv haqiqatni obyektiv kayfiyatni haligi hokimiyatga taqdim etish kerak shunaqa deb hisoblayman endi gap shundaki <coughs> bizni kayfiyatimiz qaysi tomonga boradi degan savolga endi bu yerda o'tirib javob berish anchalik qiyin nima uchunda o'ttiz olti o'ttiz yetti million aholini kayfiyatini man yoki bo'lmasa kamaliddin ikkalamiz belgilab bera berolmaymiz to'g'ri bizni aytadigan fikrlarimiz o'zimizniki uni boshqalar eshitadimi eshitmaydimi uni huquqi lekin man o'zimni fikrimni aytishim mumkin kelgusida mani xayolimda bitta xovf turibdi bu xof urush xovfi xo ming afsuski faqat nimalara mana bu haligi nima deydi auditoriya bu gapni aytishni unchalik ravo ko'rmayotgan edim lekin mening qalbimda mana shu xovf turibdida nima uchun deganda biz o'ttiz yildan beri urushni ichida yashayapmiz mamlakatimizda urush yo'q yon atrofimizda urush bor mana shu urush xo'pi bizni qaoshaligi qalbimizga ko'chgan biz bunqaa hec chiqarib chiqarolmayapmiz quvolmayapmiz qanchalik hukumat bizni qaqos haligi xavfsizligimizni ta'minlashya ta'minlayotganidan qat'iy nazar bizga kimdir qaqos xo'p solayapti ya'ni internet orqali xo'p kelyapti bizga ya'ni boshqa bir ommaviy axborot vositalari orqali bizga quvib kelyapti mana shu quvflar yuragimizda halgi urush xavfini tug'diryapti bu real Biz, real xavfmi yo qandaydir jamiyatni ongiga sun'iy e, singdirilayotgan xavfmi bu tashqaridan kelayotgan xavf buni man qabul qilmaslig ham mumkin man lekin mani qalbimda o'yimda shu narsa turibdi nima uchun deganda har kuni keladigan informatsiya yoki bo'lmasa haligi ma'lum bir salbiy xabar mana shu zoqati bezovta qiladi natijada işte ishlab o'tirgan joyimda o'zimni fikrim chalg'iydi man qayerga e, haligi nima qilayotganimni o'zim ham hambatta bilmay qolishim mumkin bunaqa kayfiyat men o'ylayman ko'pchilikka xos bo'lgan shu Şimdi... bilan birgalikda bir, bir narsa bor <laughs> intelligensiyaga intelligensiya pessimizm xos buni shuning uchun intelligensiyaga ishonmaslik kerak ko'p ham ishonavermaslik kerak jamiyatni teskari tomonga burib ham yuborishi mumkin yoki bo'lmasa teskari informatsiya ham berishi mumkin nima uchun deda uni subyektiv fikri jamiyatni fikri amas hali u adashishi mumkin inson sifatida shaxs sifatida de. demak xalqni kayfiyatini bilish uchun kamolidi aytganidek tinmasdan o'rganib borish kerak ana unda prognoz biz shakllantirishimiz mumkin ha jamiyat mana bunaqa bo'ladi de xavotiri asosli bo'lsachi asosli bo'lsa endi buni kelajakdeali tasdiqlaydi man tasdiqlay olmayman nima uchun deganda o'n minutdan keyin bir kundan keyin nima bo'lishini inson bilmaydi ayta olmaydi biz карaz mana shu momentda yashayapmiz momentdagi караз vaziyatni aytishimiz mumkin xolos kelajakda besh minutdan keyin o'n minutdan keyin nima paydo bo'lishini bilmaymiz boshqa bir jihat nima uchun odamlar bezovta deyapsiz xalq mobil bo'lib qoldi kishilar mobil tezroq harakat qilgisi tezroq pul topgisi ko'proq narsalarni bilgisi bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga uchgishi undan keyin u yoqda tovarlarni bu yoqqa olib kelishi va hokazo hokazo mobillik xalqimizga xos bo'lib qolyapti bu bir tomondan yaxshi ikkinchi tomondan insonni ruhini qalbini bezovta qiladigan salbiy narsa mana shu ikkalasini o'rtasida biz yashashga majburmiz hozirgi vaziyat shunaqa bozor iqtisodiyoti ana shunga bizni majbur qilyapti endi viktor aka o'zbek jamiyatida men aytdim toqatsizlik bor dedim siz mana shunday yashashga majburmiz dedingiz endi bir solishtirishlarda ko'p narsa ko'rinadida deylik men ideallashtirmoqchi emasman to'g'ri u yerlarda ham kamchilik bor u yerda ham muammo ko'p deylik g'arb jamiyatlari nisbatan xotirjamlik borku

rivojlanishni haligi tarafdori bo'ladigan bo'lsa tinmasdan yo fransiyada yo germaniyada yo italiyada odamlar ko'chaga chiqarmidi maydonga chiqib o'zini h haq huquqini talab qilyapti yo'lovchilardan tortib to haligi transportayo rivojlanish bo'lgandan keyin talab ham bo'ai yangi talalar a demak ular ham haligi bezuvta ularda haligi nima yo'q mukim barqarorlik yo'q lekin mukim barqarorlik bilasizmi qayerda bo'ladi totalitar tuzumlarda bo'ladi biz mobodokaatalitar totalitar tartiblarga moyil xalqdirmiz bizda ana shu barqarorlik bor lekin как dinamik rivojlanadigan jamiyatlarda hali siz aytgan mukimlik osoyishtalik yo'q kamolidin aka ke? hozir viktor aka bilan bitta joyda fikrimiz to'g'ri kelmayaptida men solishtirib ko'raylik deyapmanda de. men ideallashtirmayapman g'arb jamiyatlarini lekin bizda boshqacha bir toqatsizlik boshqacha kelajakka bo'lgan bir umidsizlik bordayda men balki adashayotgandirman bu fikringizga qo'shilaman fikringiz qanday sizni yo'q bilasizmi bu yerda ijtimoiy işte, psixologiya endi men psixolog emasman lekin men o'zimni ma'lum bir qarashlarim mavjud jamiyatimizda haqiqatda ma'lum bir jizzaklik ya'ni frustratsiya mavjud buning obyektiv sabablari mavjud chunki 2016 yilga qadar jamiyat o'zining kayfiyatlari ehtiroslari qarashlarini bildirish imkoniyatiga ega emas edi o'zbekiston jamiyati bu muttasil bostirilgan jamiyat ya'ni o'zbekiston post hududidagi dunyodagi eng qattiq avtoritar davlatlardan bittasi bo'ldik ya'ni globallashgan dunyoda internet rivojlanib bordi ommaviy axborot vositalari tashqi dunyoni hech bo'lmasa rossiyaniki rivojlanib keldi lekin jamiyat o'zining elementar e'tirozlarini elementar qarashlarini bildira olmadi bu tabiiy ravishda işte jamiyatda frustratsiyaga sabab bo'ladi yani endi bu borada bu bugun ham juda katta o'zgarishlar bo'ldi deb aytolmaymiz endi yani baribir hali ham odamlarni deylikedi yani, namoyish huquqi boshqa bu kanallashtirish oson bo'lmaydi <türüz> lekin mana viktor aka bilan bitta joyda mani fikrim kelishmaydiki siyosiy institutlar davlat institutlarining ma'lum bir funksiyalari mavjud aytaylik o'sha siyosiy partiyalar parlamentarizm jumladan namoyishlar ya'ni dunyodagi eng farovon davlatlar eng erkin davlatlar aslida ma'lum bir e, farovon bo'lgan boy bo'lgan davlatlar bor ular o'ta avtoritar ular faqatgina neft va gaz sotish hisobiga boy bo'lib olgan davlatlar ya'ni arab davlatlari va bitta davlat bor kambag'al bo'lsada demokratik bu hindiston uni o'zini e, sivilizatsiya bilan bog'liq bo'lgan e, nimalari bor xususiyatlari bor lekin dunyoda o'sha bir yarim milliardmi ikki milliardmi o'ta farovon davlatlarning barchasi demokratik davlatlar ya'ni u yerdagi siyosiy pluralizm norma sifatida qabul qilinadi endi viktor akani bitta fikriga qo'shilishim mumkin hali o'zbek jamiyati siyosiy pluralizmni to'laqonli anglagani va qabul qilgani yo'q buni jamiyat ham buni davlat ham avvalambor davlat deyish kerak siyosiy elita deyish kerak endi mana shunday namoyishlar siyosatdagi mana bahs munozaralar tinimsiz o'sha debatlar bu aslida fojia emas bu muammo emas bu muammoni anglash va unga yechim izlash mexanizmi chorasi sifatida ko'rishimiz kerak ya'ni hozir men qo'shilmaganim viktor aka bu namoyishlarga chiqishini e, xotirjam emas deyish qanchalik to'g'ri bo'larkan yeah. agarda ishchi xizmatchilar norozi bo'lsa tuzumdan yoki berayotgan haqdan undan keyin adolat tamoyillarini o'rnatilishidan ko'chaga chiqsa заbasовка qilsa undan keyin oylab hatto hattalabqaa ishga chiqmasa bu nimani bildiradi bezovtalikni bildirmaydimi bezovtaku xalq viktor aka unda qarangda mana o'sha eng ko'p demak siyosiy faol bo'lgan namoyishlar bo'layotgan debatlar bo'layotgan davlatlarda jon boshiga yalpi ichki mahsulot ellik yetmish ming dollardan yuqori kamol gap shundaki z biz mana shu bozor iqtisodiyotiga o'tib hammamiz какraz haligi aholini farovonligini osoyishtalikni pul bilan o'lchaydigan bo'lib qolyapmizda sharq mentaliteti sal boshqacharoq pulga unchalik ko'proq e'tibor qilmaydi yaponiyachi janubiy koreyachi demokratik davlatlar siz aytayotgan namoyishlar har kuni bo'ladi bularda ham demak bulardan xalq norozida xalqni kishilarni qalbi ruhi undagi turmush tarzi tekis emasda demak norozi bo'layotgan ekan maydonga chiqayotgan ekan hukumatga ultimatim boshqa tomondaekektor korya demak norozi agarda shunaqa norozilik bor ekan demak bularni ham раз qalbi bezovta o'zi bezovta demak biz haligi nima dedi? bizda kambag'allik nuqtai nazardan biz gapirmaymiz hmm. hmm. e, ha man bilaman uni o'zbekiston nihoyatda qashshoq davlatlardan bittasi lekin xalqimiz ko'zi to'q xalq u boriga shukur qilib yashaydigan mentalitetga ega biz mana shuni ba'zan esdan chiqarib qo'yamiz nima uchun deganda qara boshqa nuqtadan qarash kerakdir ya'ni bu muammoning borligida emas uni anglash darajasi ularda yuqori ekanligidadir balkim chunki ideal davlat dunyoda bo'lishiga shaxsan men ishonmayman ya'ni eng zo'r davlat bu jamiyat nazoratidagi davlat deb o'ylaymanda aslida yo'q to'g'ri masalan deylik haligi nimadir yetmaydi nimadir yetmaydi to'g'ri nonga puli yetmay qolishi mumkin yoki bo'lmasa haligi gazga to'lanadigan haqda ozgina haligi ushlanishi mumkin pul bo'lmasligi mumkin yoki bo'lmasa bi yangi biror narsa olmoqchi bo'lsangiz unga mablag'ingiz yetmasligi mumkin farzandlaringizga keragicha haligi e'tibor qila olmasligingiz mumkin bu to'g'ri hammada bor bu narsa lekin bu narsani ne biz asosiy ko'rsatkich qilib haligi jamiyatni noroziligini keltirib chiqarmasligimiz kerakda ha shunday gap bo'layapti. biz agarda haqiqatan ham xalqimiz norozi xalqimiz mana bunaqa degan fikrni targ'ib etadigan bo'lsak haqiqatan ham u noroziolik maydonga chiqadi mana bundan ehtiyot bo'lish kerak nima uchun deganda biz har doim ezgulik tarafdori sifatida jamiyatdagi bo'layotgan voqeliklarni anglaydigan inson sifatida ezgulikni optimizmni jamiyatga singdirishimiz kerak Men mana shuni tarafdoriman o'zim pessimistman Men bilaman uni ko'p narsaga tanqidiy yondashuvni haligi nimaman shaxsman lekin mani ishonchim komilki mana shu optimizmni jamiyatga singdirsakgina biz o'zimizni olimlik burchimizni bajaramiz va insoniylik burchimizni viktor aka qarang jamiyat odamlarni kayfiyati ularni birlashtirish masalalari o'sha joydagi hokimiyatni qarorlari uni qanday ishlayotgani tizimiga bevosita bog'liq bo'ladida masalan e, faylasuf mantiski aytganidek hokimiyatlar e, odamlarni birlashtirishi ham mumkin jamiyatni yoki bo'lib tashlashi ham mumkin shu ma'noda bugun o'zbek jamiyatida odamlarni hokimiyatga ishonchini uni faoliyatiga fikrni qanday baholaysiz jamiyatni bo'lib tashlash hokimiyatni bo'lib tashlash to'g'risida sal boshqacharoq fikrni aytgan u araz haligi davlat hokimiyatini uchga bo'lish to'g'risida fikrlashgan bai sud hokimiyati ijro hokimiyati undan keyin qonunchilik hokimiyati va hokazo bular o'zini nazorat qiladigan haligi institutlar sifatida shakllantirish kerak degan endi <coughs> xorun ar rashidni hazrati bahlud haligi maslahatchisi bo'lganda shu qorun rashid bir yumush bilan tashqariga chiqib ketadi haligi hazrat o'rnidan turadida taxtga o'tiradi man bir sinab ko'ray taxt nima ekan bu deydi taxtga o'tiradi taxtda o'tirgan paytda soqchilari ko'rib qoladi rosa do'pposlashadi buni do'pposlashadi haligi nimani hazratini keyin qorun rashid qaytib kelsa mahlu yig'lab o'tiribdi ko'zlari ko'kargan boshi shiyishgan so'raydi ey hazrat nima bo'ldi desa aytadi ey shohim mana bu taxtga -e bir soniya o'tirgan edim bir soniya ko'rdingmi deydi ko'zlarim hamma joyim shishib ketdi bir soniyani azobi qanchalik ekan senga rahmat kelyapti san o'n yillardan berishu taqga -e o'tirib qanchalik azob tortgan ekansan Şunu shuning uchun yig'layapman degan ekan hokimiyatni biz tanqid qilishimiz mumkin kelganicha man o'zima ko'proq tanqid qilishga moyilroqman uni nima uchun deganda de, lekin shu bilan birgalikda esdan chiqarmaslik kerak hokimiyat hokimiyat nihoyatda katta haligi mas'uliyatni katta e, haligi nima deydi tayyorgarlikni matonatni fidoylikni talab qiladigan institut hammaga am uniqaqarsa nasib qilib haligi topshiravermaslik kerak unga shunday shaxsga topshirish kerakki u hayotidan shaxsiy turmushidan voz kechadigan odamga topshiriladi o'zi aslida hamma joyda shunaqa hamma joyda shunaqa nima uchun deganda qarang o'ntalab yuztalab kollektivlarni birlashtirish va ularni davlatga xizmat qildirish o'z o'zidan ro'y bermaydi shu qiyinligi uchun ham tez tez almashib turadida shu gap almashishda emas gap ras odamlarni bilasizmi a haligi hokimiyatni xalqqa xizmat qildirishda gap ana unda bo'lyapti hozir eng asosiy muammomiz bizni shunda bo'lyapti lekin hokimiyatlarimiz haligi yuqorida haligi kamoliddinga bir misol keltirdimku haligi tabaqalar to'g'risida fikr ketganda pastdagi hokimiyat qanchalik pastga tushgan sayin odamlar shunchalik ko'proq undan norozi bildirishgan deb aytdim ana shu haqiqatdan ham shu odamlarni kayfiyatini xalqni kayfiyatini bildiradi haligi hokimiyat pastaki yaxshi ishlamayapti degan fikrni keltirib chiqaryaptida ha shunaqa bo'lishi mumkin lekin lekin boshqarish ancha murakkab vazifa yaxshi qarang hokimiyatni murakkabligi qiyinligi o'zini yo'liga odamlarni hokimiyatga ishonchini qanday ko'rasiz siz jamiyatni kuzatuvchi bir faylasuf sifatida odamlar har doim hokimiyatdan norozi bo'lib kelgan bundan keyin ham norozi bo'laveradi nima uchundanda insonga какразhal mavjud borliqdan qoniqmaslik xos ayniqsa intelligentsiya ziyoli bu hokimiyatdan har doim qusur izlaydi hattoki man ba'zan haligi franklinni как раз bitta gapini eslab yuraman oddiy odam vagondan tovar vagonadan juda nari borsa bir xalta narsani o'g'irlab ketishi mumkin agar ziyoli o'g'irlayman desa vagonni sosтавni yeb yuborishi mumkindaham nima uchun deganda yani. de yani oldiga de, kelgan qog'ozda vagonlarni soni turadi masalan to'qqiz yuzta vagonni bemalol sakkizga aylantirsa qarabizki yuzta vagonni cho'ntakka urishi mumkin ko'rdingizmi hokimiyatda mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun biz shunday qonunlar qabul qilishimiz kerakki hokimiyat haqiqatdan h xalqqa ishlashi kerak onunda boshqa gap bo'ladi biz haligi nima deydi hattoki saylangan taqdirda ham biz hokimni uning atrofidagi odamlarni g'ayri axloqiy g'ayri qonunlardan himoya qila olmaymiz u biz kuzatadigan narsalar emas uni shunay shunday hali mohirona haligi e, nima nima deydi biz bilmaydigan sirlari mavjudki bu sirlarni biz hech qachon to'g'irlay olmaymiz faqatgina qonun bilan biz uni nazorat qilishimiz mumkin xolos kamoliddin aka viktor aka ancha gaplarni gapirdi eshitdik sizningcha bugun odamlarni hokimiyatdan roziligi yoki unga nisbatan ishonchi qay darajada bilasizmi meni nazarimda meni kuzatishlarimga ko'ra jamoatchilik tafakkuridagi hokimiyat reytingi judayam dinamik o'zgaruvchi narsa ya'ni uni xuddi birjalardagi o'sha indikatorlar bo'ladiyu bir osmonga chiqib ketadi bir pastga tushib ketadi xuddi shunday ya'ni bu o'sha kunlik voqea va hodisalarga munosabatdan kelib chiqadi chunki bugun bu telegramlar davri bu facebooklar davri va internet davrida u yoki bu hodisa jamiyatga juda yam tez tarqalyapti ya'ni e, bu hali boshlanishi ya'ni bundan keyin jamoatchilikning jamiyatning vaziyatdan xabardorlik darajasi judayam intensivlashib boraveradi endi hop mana meni nazarimda mana hozir viktor aka bir necha marta bu so'zni ishlatdi pessimizm degan shu kunlardagi o'zbekiston jamoatchilik fikriga xos bo'lgan asosiy kayfiyat meni nazarimda pessimizm ko'proq ya'ni pessimizmning indikatori yoki pessimizmning darajasi indeksi anchagina oshgan va bunga bir qancha voqealar ketma ketligi sababchi bo'ldi ayni og'ir qish keldi juda yam keyingi yigirma yil balkim o'ttiz yilda og'ir qish keldi hop uni ustiga mana bir qancha taxchilliklar bo'ldi va mana shular fonida ijtimoiy kayfiyat e, ma'lum bir optimizm so'rayapti va mana shu optimizm ya'ni hokimiyatni e, bir xususiyati bo'lishi kerakda o'sha ijtimoiy kayfiyatni intuitiv tushunish holati bo'lishi kerak bu siyosatchilarda albatta bo'ladi o'sha siyosatchilar tishining kovagidagi ma'lum bir g'oyalar loyihalarni jamiyatga taqdim qilish orqali ijtimoiy vaziyatni barqarorlashtirib turish kerak albatta chunki globallashgan dunyoda o'tmishda bu oson bo'lgan o'tmishda hokimiyat butun dunyoda hokimiyatlar hukumatlar davlatlar bu kuch ishlatishni monopoliya qilib olgan institutlar ya'ni butun dunyoda e, politsiyachi militsiyachi o'zi bilan qurol olib ko'tarib yuradi hech kim e'tibor bermaydi agar <laughs> men yoki <laughs> siz ko'tarib yuradigan bo'lsak biz qamalamiz chunki bizni unga litsenziyamiz haqqimiz huquqimiz yo'q davlat kimga o'sha huquqni bersa o'sha odamda bo'ladi ya'ni kuch ishlatish bu davlatning monopoliyasi butun dunyoda <laughs> va u markazlashgan bo'ladi endi shu sababdan hamki mana davlatning tafakkurida demakki davlatning xayolidagi ma'lum bir o'sha loyihalarni taqdim qilinishi kerakki ya'ni globallashgan dunyoda o'tmishdagidek demakki vaziyatni kuch bilan boshqarish bundan keyin imkonsiz va bundan keyin odamlarning ichki roziligi yoki ichki bir nima o'sha hokimiyatning legitimligini ta'minlash orqaligina boshqarish mumkin va bu daraja borgan sari oshib boraveradi viktor aka umuman odamlar orasida bitta fikr borki unga ko'ra o'zbek xalqi uni bugungi muammolari qiynayotgan masalalarga xalqni o'zi aybdor chunki xalq qanday bo'lsa hokimiyat ham shunday bo'ladi chunki u hokimiyat ham xalqni ichidan chiqqan degan fikrlarni eshitamiz ikkinchi bir qarashdagilar borki masalalarga ko'proq hokimiyat aybdor ular mas'ul ular javobgar degan fikrni aytishadi shu ma'noda bugun deylik o'zbek xalqini mana kamoliddin aka aytyapti xalqni kayfiyatida pessimizm judayam kuchli deyapti yig'ilib qolgan muammolarga kim ko'proq aybdor kim ko'proq javobgar ya'ni javobgarlik paketini ellik bir foizi hokimiyatdami xalqdami pessimizm tomon tamam haligi boryapti degan fikrga sal haligi e'tirozim borda e yeah, o'zi siz pessimistmi optimistmi bu yerda hozir pessimist kamoliddin aka ke siz optimist bo'lib qoling <laughs> man o'zim man ruhan pessimistman yeah. lekin jamiyatdagi kayfiyatga pessimizm pessimistik nuqtai nazarda yondashmayapman yapman uchund unga obyektiv nuqtai nazardan yondashyapman va undagi optimizmni ko'ryapmanda shuning uchun aytayapman balki shu qarashni qo'yib oolganingizni o'zi sizni adashtirar adashish adashish hamma insonga xos balkim man ham adashayotgandirman mobodo adashmagan kim bor man aytayapman sizni hozir aytayotgan fikringiz ikki minutdan keyin uch minutdan keyin butunlay boshqacha bo'lib qolishi mumkin ma'lum bir tazyiklar ostida mayli fikringizni o'zgartirmoqchi emasman umuman bugun o'zbek xalqini muammolari kamchiliklari uni qiynayotgan masalalar uchun javobgar xalqni o'zimi yoki hokimiyatmi kim ikkalasi ham nima uchun deganda haligi nima deydi birinchidan de, hokimiyatni biz shakllantirmaymiz kim shakllantirishini siz yaxshi bilasiz bu bitta javob ikkinchisi xalq qanday hokimiyatni ustida shuni shakllantiradie shakllantiradi degan fikrga man qo'shilmayman xalq hech qachon shakllantirgan emas bundan keyin ham shakllantirishga dargumon bu o'zbek jamiyati uchun ha hamma uchun ko'pchilik uchun shunaqa ko'pchilik uchun nima uchun deganda man ko'rmayapman masalan fransiyada deylik angliyada deylik a раз ha xalq borib mana bu hokim bo'lsin deb saylab qo'yganini man bilmayman unaqa tajribaga duch kelmayapman nima uchun deda u yerda ham ari nimalar bor tizimlar bor ana shu tizimlar каraз o'zini xodimlarini ka undaki tepaga bo'ysunadigan strukturani shakllantiradi bizda ham shunaqa a bizaz biz hech qachon haligi nimadan haligi nima deydi hali davlatdan yoki bo'lmasa haligi rahbardan tashqarida o'zimizni his qiladigan faoliyatimizni olib boradigan xalq emasmiz biz har doim o davlatni rahbariga yoki bo'lmasa bir tashkilotni rahbariga gapiga ko'rsatmalariga quloq soladigan yani xalqmiz buni qaqoz biz inkor qila olmaymiz boshqa joylarda ham shunaqa ijtimoiy birlik qayerda yuzaga keladi jamiyatdagi e birlik qayerda yuzaga keladi agarda har qaysi u tomonga tortib ketsa xalq bir tomonga tortsa institut hali hokimiyat bir tomonga tortsa bo'lmaydiku unaqa demak javobgarlik ellikka ellik demoqchisiz ikkalasi hamnimai ham yutuq ham o'zlariniki ham haligi nima deydi noijobiy tajribalar ham o'ziniki yaxshi ikkalasinii <laughs> kamoldin aka siz qanday fikrlaysiz ho'p <laughs> qarang e, har bitta davlatni va jamiyatning o'zining o'tmishi mavjud biz sovet ittifoqi davrida totalitar bir dav, davrda yashadik ya'ni bu dunyodagi o'sha eng en klassik totalitar davlat edi bitta partiya bitta shaxs tomonidan boshqariladigan undan oldin uchta xonlik davrini yashadik bu ham ashaddiy etatizm va undan keyingi mana birinchi ma'muriyat deymiz bu ham o'ta og'ir bir qattiq -tə qat avtoritarizm deymiz ya'ni shu paytga qadar mana viktor akani fikriga qo'shilamanki bizda jamiyat hali to'laqonli bir siyosiy erkinliklarga ega bo'lmagan bir jamiyat o'zi istagancha siyosiy partiya tuza olmaydi o'zi istagan e, parlamentni qonunchilik va hokimiyatni shu paytgacha shakllantira olmadi lekin bu shunday davom etadi degani emas albatta dunyoda tektonik o'zgarishlar bo'ladi buning asosiy sababi dunyoda shakllanayotgan o'sha e, global axborot e, muhiti ya'ni insoniyat shunday bir davrga keldiki aslida internetni bir qancha qusurlari ko'pdir lekin aynan siyosiy erkinliklar va siyosiy islohotlar nuqtai nazaridan juda yam katta bir e, ijobiy bir fenomen sifatida ko'raman lekin ke kamoldin aka qarangda shu uh, bilan birga yana bitta tendensiya bo'lyaptiki uh, demokratiyani liberalizmni ham bir yemirilishiga o'xshash bir holat borda mana deylik uh, turkiyada erdog'anni yana hokimiyatda davom etish harakati yoki xitoyda uchinchi muddatga saylanishi masalasi yoki rossiyada putin hokimiyatini katta katta bu davlatlar bu demokratiyani ham bir yemirilib borayotganday vaziyatni ko'rsatadida qarang aslida mana trampning amerika hokimiyatiga kelishi u ksenofob u liberal emas edi u o'ta ketgan millatchi edi ikki etajli amerikaning tarafdori ya'ni konservator edi yevropa ittifoqida ham o'sha o'nglar kuchayapti ya'ni radikal millatchilar kuchayapti bu bor narsa bu dunyoda shakllanayotgan globalizmga reaksiya bu o'tmishni qo'msash lekin ya'ni bu yerda vaziyat o'ta ziddiyatlida bir tomondan insonlarda vaziyatga ta'sir qilish ya'ni axborot olish va axborot qayta ishlab chiqarish orqali hokimiyatga ta'sir qilish imkoniyati oshib boryapti fransiyada sariq nimtallar bo'ldi yoki boshqa bir davlatlarda ya'ni jamiyatlar o'ta dinamik bo'lib ketyapti jamiyatni qo'lidagi erkinliklar olib qo'yilmayapti o'sha jamiyatning qo'lidagi erkinliklar borgan sari kengayib borayotgan bir vaziyatda hokimiyatlar o'sha ehtiyojni qondira olmayapti butun dunyoda lekin men aytayotgan ozgars o'zgarishlar ham o'zini atrofidagi kichik davlatlarga ta'siri oshyaptida ya'ni kichik davlatlar ham bu xitoydan rossiyadan turkiyadan ko'rib ab... <laughs> biz ham qilsak bo'lar ekan degan kayfiyat ham bor <laughs> bu narsa ham bor ya'ni dunyoda faqat bir tomonlama tendensiya ketmayapti hmm. dunyoda masalan avtoritar modellarni masalan farizakara yozadiki dunyoda xitoyning modeli anchagina ko'pgina davlatlarga jozibador ko'rinyapti deb u tan oladi hmm. masalan u hindiston bilan xitoyni qiyosiy tahlil qilgan hindiston o'ta demokratik davlat lekin bitta investor bormaydi juda yam soddalashtirib aytyapman hmm. lekin avtoritar bo'lgan xitoyga hamma investorlar keyingi ellik yilda chopdi qo'lidagi milliardlab pullarni kiritdi nima uchun chunki markazlashgan ratsional hokimiyat ratsional avtoritar hukumat investorlarga judayam qulay sharoit yaratib berdi hindistondagi markaziy hukumat o'sha viloyatlarga federal federativ davlat hindiston o'sha shtatlarga uh, o'zining ta'sirini salohiyatini o'tkaza olmaydi ya'ni u yerda tartib intizom yo'q uh, savollardan ozgina qochib ketdik ho'p o'zbek jamiyatidagi asosiy savoldan ozgina qochib ketdik o'zbek jamiyatidagi muammolarga kim ko'proq javobgar bo'lishi kerakhiyatmi xalq qarang tashabbus to'laqonli hokimiyatning hukumatning qo'lida o'tmishdan men qarang bu yerda bitta narsa bor jamiyatning ehtiyojlari islohotlarga siyosiy ma'muriy siyosiy islohotlarga bo'lgan ehtiyoji jamiyatda juda ham yuqori lekin hokimiyatning tafakkurida ma'lum bir xavotirlar va qo'rquvlar mavjud ya'ni jamiyatga to'laqonli aytaylik erkinlik beriladigan bo'lsa buni aslida xalqaro ekspertlar ham judayam tez tez aytib turadi mana jumladan yuqorida fariz kar haqida ham gapirdim u aytadiki agar yalpi ichki mahsulot jon boshiga besh ming sakkiz ming dollardan past bo'ladigan bo'lsa bu birinchisi ya'ni ochqorin degani va ularga keng siyosiy erkinliklar beriladigan bo'lsa u yerda demokratiya sakkiz o'n yilda o'ladi degan qattiq xulosani aytadi agar masalan kuzatuvchilar bu narsaga shubha qilsa buni internetdan izlab topish mumkin ya'ni bunday tafakkurdagi tadqiqotchilar juda yam ko'p dunyoda ya'ni siyosiy o'sha islohotlarni eksperimentlarni boshlab keyinchalik juda judayam katta kasodga uchragan davlatlarning soni kam emas bular ham bor ya'ni iqtisodiy farovonlik bilan demokratiyaning yashovchanligi bir biriga juda yam bog'liq lekin bu yerda aytish kerak emas bu ya'ni bu avtoritarizmni oqlash emas ya'ni birinchi kelinglar yalpi ichki mahsulotni iqtisodiy o'sishni egallab yuqorilab olaylik keyin demokratiyaga o'tamiz deyilmaydi davlatlar ham odamga o'xshaydi o'ng oyoq bilan siyosiy islohotlar chap oyoq bilan iqtisodiy islohotlar bular bir birini taqozo qiladi ya'ni siyosiy erkinliklar jamiyatdagi erkinliklar kengayib borishi kerak va shu orqali islohotlar iqtisodiy islohotlar bo'lishi kerak viktor aka davlat rasmiylari deputatlar jurnalistlarni ko'pincha faqat masalaga negativ qarashda tanqid qilishda va bu negativlar jamiyatda odamlarni kayfiyatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatayotganlikda ayblab keladida gaplashsak ham doim mana shu fikrni eshitamiz endi men sizni faoliyatingiz bilan ozmi ko'pmi tanishman sizni ochiq va yopiq jamiyatlar haqidagi katta katta maqolalaringizni bilaman tanishmiz sizningcha o'sha davlat rasmiylari bu fikrlarda qanchalik e, haq deb o'ylaysiz ya'ni ommaviy axborot vositalari muammolar haqida o'zi ko'rgan muammolar haqida yozyapti ularni hal bo'lishi uchun e, hokimiyatni tanqid qilyapti lekin ular bizni doim qora tomonni ko'rishda ayblaydi fikringiz qanday mana shu vaziyatga ya'ni ov jamiyatni kayfiyatiga yomon ta'sir qilib mana shu jamiyatni yomon kayfiyatini ommaviy axborot vositalari shakllantiryaptimi sizningcha siz hozir gapni nima deydi ommaviy axborot vositalarini hokimiyatga ta'siri masalasiga olib borib taqayapsizda demak ommaviy axborot vositalari sizni nuqtai nazizdayo'q hokimiyatga emas xalqni kayfiyatiga olib borib taqayapman ta'siri qanchalik deb yo'q endi hokimiyata borda o'rtada shuaz haligi nimani xalqni kayfiyatiga e, ta'sir qilsin ijobiy ta'sir qilsin degan fikrni ilgari suryapsiz shui nazarda tutyapsiz unaqa bo'lmaydi uka nima uchundang agarda agarda ommaviy axborot vositalari beradigan fikrlarni hammasini hokimiyat qabul qilib uni amalga oshiradigan bo'lsa biz jannatda yashayotgan bo'lar edik ming afsus biz janiyatda yashayotganimiz yo'q real ratsional fikrlovchi va araz haligi hayotdagi bo'layotgan voqealarni obyektiv baholovchi кааз hokimiyat tizimi bilan yashayapmiz ular o'zini <coughs> bilganini qiladi sizni haligi ommaviy axborot vositalarida berayotgan informatsiyalaringizga nisbatan ular munosabat bildiradimi bildirmaydimi uni siz hattoki bilmasligingiz ham mumkin hattoki yirik jamiyatlar hattoki davlatni haligi e, boshqarayotgan e, rahbarni i ko'rsatmalarni bajarmaydi u yan ommaviy axborot vositalarini h ko'rsatmalarni bajaradi yani bu talablar ham hokimiyatn birinchi vazifalarida qilish kerak bo'lgan nima uchun deganda ular reallikni bizdan ko'proq yaxshi biladi mumkinmi shu narsalarni bajarish mumkin emasmi degan fikrni oz ular ishlab yuribdi joyidagi obyektiv voqelikni ular yaxshiroq biladi bizga nisbatan demak kaka gapigaquloq solishga majburmiz bundan tashqari yes, karang... siz hokimiyatdagi odamlarni juda ideallashtirib yuboryapsizda yes, hozir yo'q ideallashtirayotganim yo'q man ularni mehnatini qadrlashni targ'ib etyapman mehnati og'ir nihoyatda qiyin mehnat buni bilasizmi baholash bunihalii to'rtta odamni boshqarib ko'ringchi to'rtta oilangizni boshqara olasizmi uyingizda chiqmasdan bir ikki kun boshqarib ko'ringchi ular shu yelkasiga olganda hc kim majburlab q yelkasiga olganmi tepadan qaqoz mas'uliyat sifatida yuklatilganmi biz uni to'g'risida qoaliifikrlayotganimiz yo'q hozir lekin qog'oz haligi vazifasini bajarish kerak ana shu to'g'risida gap ketyapti Ben ne ma? İlyas Bey. Ma şu başkarış da, onunla ki alge istihkatlarına dolar bulan bakalanışını, onunla ki faravallık ne kakas yine indekslerine alge halkara alge 24 dolar amaz, 50 dolar, 200 dolar, 500 dolar künge sarplasın diye alge ne malar var o tavsiyeler. yaxshi ularga un to'xtab turib nimalnbo hozir aytayapman hozir aytib ko'ring endi shuni man az haligi nima ma'naviy axloqiy imperativlar bilan bog'lashni tavsiya etgan bo'lar edim dollari bilan emas bu nima degani qarab turing hozir aytaman sina nikyatda ajoyib bir gap aytgan ajoyib gap marmar ustunlar degan va billur qandellarni tagida qullar yashaydi degan boylik an shunaqa odamni faqat boylikqa qul qilib qo'yadi deyapti bilasizmi buni tagida nihoyatda katta fundamental g'oya yotadi ming afsus bizni jamiyatimiz mana shu qat bozor iqtisodiyotiga berilib mana shu imperativni buzdi unutayapti vaholanki bizni xalqimizdagi imperativ boyliklar bilasizmi haqiqatdan ham boshqa xalqda topish nihoyatda qiyin ularga amal qilish man o'ylayman qaqos haligi dollarni ketidan o'zini chopishga majbur etadi ha endi hokimiyat to'g'risida ha hokimiyatni ishlatish kerak to'g'ri hokimiyatni ozgina turtkilab turish kerak unga uxlash xos o'zini hazini o'ylash xos unga qaz o'zini kayfiyati bilan yashash xos bor narsalar bular o'g'rlik xos korrupsiya xos bu bor narsalar buni yashirib bo'lmaydi ammo biz shunaqangi qonunlar tartiba yaratishimiz kerakki ana yani shunaqa toza ishlashga majbur qilsin hokimni hokimiyatni bilasizmi an shunaqa qonunlar bizda bormi masalan siyosiy partiyalar to'g'risida hozir mana nima kamoliddin gapirdi siyosiy partiyalarni tashkil qilishda o'zim qatnashganman milliy tiklanish demokratik partiyasini oldingi safarim aytgan edim bilasizmi buni evet. nima qanday tashkil qilinishini man yaxshi bilaman va qanday qilib ishlashini ham bilaman yaxshi bilaman e, haligi chekkadan kuzatuvchi emasman demoqchiman xullas qalam mana shu siyosiy partiyalar deymiz fuqarolik jamiyati institutlari hokimiyatni ishlata olmayaptida ishlatadimi o'zingiz ayting kamoliddi ishlata oladimi yo'q ishlata olmaydi umuman hech kimga hech qanday hokimga ta'sir qila olmaydi u mana ko'rdingizmi gap qayerda demak kaqos haligi barcha osai jamiyatni o'zida ham ayb bor nafaqat hokimiyatda kamolidin aka endi savol ommaviy axborot vositalarida chiqayotgan tanqidlar hokimiyatga qaratilgan tanqidlar va bunga rasmiylarni qarashi edi rasmiylar aytadiki bizga doim sizlar faqat negativ yozasizlar masalani bir tomonlama ko'rasizlar va bu sizlar yozayotgan masalalar jamiyatni kayfiyatiga yomon ta'sir qilyapti degan fikrni aytadi bu qarash qanchalik to'g'ri bilasizmi bu yerda hozir viktor aka aytgandek o'zingiz ham aytgandek uchta komponent bor birinchisi jamiyatning kayfiyati yoki umuman ijtimoiy ehtiyojlar ikkinchisi ommaviy axborot vositalari va uchinchisi hokimiyatlar ya'ni hokimiyatning bir qancha tarmoqlari mavjud agarki bu jamiyatning ijtimoiy kayfiyatini bundan keyin ifoda qilishning yo'llari vositalari nihoyatda ko'p bo'ladi <laughs> birinchi o'rinda ijtimoiy tarmoqlar ya'ni ijtimoiy tarmoqlar davrida e, yoki tashqi dunyodagi o'zbekiston bo'yicha mutaxassis bo'lgan yoki o'zbekiston bilan bog'lanmagan ham juda judayam ko'plab ommaviy axborot vositalari soni ko'payib boraveradi ya'ni axborot tashabbusi yoki o'zbekistonni ichkarisida bo'ladi yoki tashqarisida bo'ladi agar uni kun uz mo'tadilroq qilib olib chiqmasa uni boshqa demakki tahririyatlar olib chiqadi va ancha radikalroq chiqishi mumkin buni ko'ryapmiz va ichkaridan ham emas tashqaridan olib chiqadi axborot tashabbusi chetga chiqib ketadi buni xavfini mana balki millionlab odamlar to'g'ri men hammani nimani fikrini ifoda qilishim qiyin balki bunga haqqim ham yo'q lekin ko'rdikku anav rossiyada kreml propagandasiga aldangan va mana shu propagandani qurboni bo'lgan odamlarni qanchalik ko'pligida ko'rdik xuddi shunday endi shuning uchun o'zbekistonda so'z va axborot tashabbusi o'zbekistonni ichkarisida bo'lishi kerak ommaviy axborot vositalari bu o'zbekistonni ichkarisida bo'lishi kerak ya'ni faraz qiling uchta bir birini demak harakatga keltiruvchi bir mexanizmlar birinchisi jamiyat ikkinchisi ommaviy axborot vositalari va uchinchisi hokimiyat hokimiyatning jamiyatni eshitish muammolarni ko'rish ilg'ash bu, Bunučun, -tank -tank Ćunki, va ularga yechim izlash malakasi yuqori emas bu bor narsa buning uchun hokimiyatni qattiq tanqid qilish ham bir tomondan o'rinsiz chunki va hokimiyat qanaqa yechim qilishni o'ylayaptiki hozir o'sha faqat bosimlar faqat to'xtatish faqat senzura qo'rqitish va buni oqibati ichki senzura kuchayishi eski metodda ya'ni muammoni hal qilish uchun o'sha muammoning demakki aytilishini oldini olish kerak degan bu bilan muammo faqatgina aytilmaydi va tashqi dunyoga chiqib ketadi xolos ya'ni ijtimoiy kayfiyat u kuzatilishi uchun o'rganilishi uchun tushunilishi uchun unga mikrofon tutadigan uni ko'rsatadigan ommaviy axborot vositalari judayam rivojlangan bo'lishi kerak hali o'zbekistonda mana demakki o'ttiz olti o'ttiz yetti millionlik o'zbekistonning salohiyatiga mos bo'lgan ommaviy axborot vositalari mutlaq mavjud emas birinchi o'rinda telekanallar mana shu kun o'zga o'xshagan tahririyatlar mustaqil gazetalar yoki mustaqil tahririyatlar o'nlab emas aslida yuzlab bo'lishi kerak ana shundagina har bitta demak mintaqaning har bitta ijtimoiy qatlamning siyosiy demakki manfaatlar guruhlarining o'zining demakki minbari bo'ladi ya'ni axborotni kanallashtirish va jamiyatni tushunish shu qadar katta va keng bo'lishi kerak demak asosiy muammo hokimiyat bugun qarshilik qilayotgani yo'q hokimiyat o'zgarishni istayapti aslida mana e'tibor bering barcha davlat organlarida matbuot demak kotiblari mavjud bu keyingi novha keyingi bir amaliyot bu keyingi besh olti yildagi narsa ya'ni hokimiyatlar ularn ya, o'zi istayotganini bildiradimi albatta bildiradi ya'ni hokimiyat yuqoridan shunday bir topshiriq berildiki demak ikki ming o'n oltinchi yildan keyin yo'q axborotga yopilmanglar jamiyatga bir tomondan tushuntiringlar ikkinchi tomondan jamiyatni o'rganinglar va imkoniyat doirasida yechim izlanglar degan narsa topshiriq berilgan chunki chunki birinchi ma'muriyat davrida <coughs> birinchi ma'muriyat davrida siyosiy mas'uliyat to'laqonli faqatgina bitta shaxsning gardaniga e, e, gardaniga yuklangan edi bugun o'sha siyosiy mas'uliyat yoki ijtimoiy umuman jamiyatdagi bo'layotgan ishlar bo'yicha mas'uliyat taqsimlandi biz o'n oltinchi yilga qadar faqat bitta shaxsni ko'rardik bitta shaxsni eshitardik boshqalarni ovozini ham yuzini ham umuman hech narsa ko'rmaganmiz umuman ko'rmaganmiz bugun deputatlarni senatorlar bu odatiy holga aylandi va esdan ham chiqardik aslida endi yani, juda istaganda bu senzuralar ham bo'lmaslik kerak edi deyman endi bu o'sha islohotlarning keyingi qadami edi keyingi qadamiga o'tilmayapti va qo'rqilyapti ehtiyotkorlik qilinyapti qarang keyingi savol mana shu ehtiyotkorlik qo'rquv haqida edi kamoliddin aka hozir hokimiyat e, islohotlardan juda ehtiyot bo'lyapti keyingi qadamdan qo'rqyapti e, degan fikrlarni aytyapti siz qo'shilasizmi bu hozir ma kamoliddini gapi bilan mai hukmdor degan yani asari аз esimga tushib qoldi shunda makaveli bir gapni aytadida bir davlat ikkinchi bir davlatga aylanayotgan paytida aylanayotgan paytda nihoyatda qattiqqo'l shaxsga ehtiyoj sezadi deb undan keyin keyingisi yumshoq bo'ladi lekin birinchisi albatta qattiqqo'l bo'lishi kerak deydi nima uchun deganda tarqalib ketayotgan jamiyatni yangi bir tuzumga solish tarqalib ketayotgan davlat institutlarini yana bir tuzumga solish uchun nihoyatda qattiqqo'l odam kerak bo'ladi u badjaqil bo'lishi mumkin u nihoyatda qattiqqo'l nihoyatda bir haligi nima deydi shaxsiyatparast davlatparast bo'lishi mumkin Lekin qattiq qul kerak. Mana shu atrofida, shuni atrofida butun institut shakllanadi. Davlat institutlari shakllanadi. Degan g'oyani surayapti. Ha, biz qanchalik tanqid qilmaylik avtokratizmni. Men o'zim qaror shuni hali sal boshqacharoq aytaman, neototalitarizm deb oh. aytaman. Nima uchun deganda siz og'riqsiz <ağırırsız> ishlatarkansiz. <iş> <laughs> avtoritarizm nisbatan yumshoqroq <laughs> <ve Gülüyor> yumshoqroqmi <tatali> <laughs> ha totalitar degani u total nazorat qiladi degani bu dunyoda hozir faqat totalitar avtoritarizm demokratiyada shunday xullas qaam как раз haligi bizni qismatimiz edi uni tanqid qilishimiz mumkin lekin unga obyektiv bahohm berishimiz kerak biz haligi fuqarolar urushi fojiasi как раз ro'y bermadi undan tashqari раз haligi nima deydi birdaniga qashoqlashib haligi sinflar o'rtasida keskin kurashlarni haligi keltirib chiqarmadik va hokazo hokazo ijobiy tomonlari ko'p siyosiy partiyaviy haligi tizim shakllandi fuqarolik jamiyati to'g'risida konsepsiya qabul qilindi yaxshimi yomonmi hokimiyat uchga bo'lindi bular nimasi yomon yomon emas emasaydiki mana shu haligi davlat jamiyat bir bosqichda ikkinchi bosqichda yangi bosqichga o'tayotgan paytda albatta qattiq qo'l haligi rahbarga ehtiyoj sezadi kerak deydi bu jamiyatni birlashtirish uchun institutlarni saqlab qolish uchun kerak deydi undan keyingisi demokrat bo'lishi mumkin münşak yumshoq bo'lishi mumkin degan viktor akada savol paydo bo'ladida endi qarang mana hmm? e, sovet ittifoqidan o'n beshta respublika tarqagan fuqarolik urushi faqat tojikistonda bo'ldi uni ham ichki sabablar ya'ni u tojikistonga xos bo'lgan sabablari mavjud edi aytaylik kavkazda yoki boltiq bo'yida basara... yoki ukrainada birortasida urush bo'lgani yo'qku ularda yalpi ichki mahsulot mana qo'shni qozog'istonda biznikidan to'rt besh baravar ko'p rossiya parlamenti atrofidagi bo'lgan jang bemalol tarqalib ketishi mumkin edi ko'ring niyata katta xavf emasmidi ular ha, ham fuqarolik urushi aarofida astonasida turgan edi yoki şey, şey. bo'lmasa qirg'izistondaki yuqori juz bilan quyi juz o'rtasidagi qarama qarshiliklar bilasizmi nimalarga olib kelganini agar unda dayı... man oh. sizga aytsam to'xtab turing man sizga aytsam nima kamoliddin ana shuni bevosita ishtirok qilgan odamlar bilan suhbatlashganman ular kelib рa haligi o'zbek haligi nimalar ayollarni qonidan bolalarni chiqaribа haligi mana bun nimalar boru simlar shularga kallasini ilib ketganlari to'g'risida bu fuqarolik urushi emas bo'lmasa nimadi tojikistondakidan ham battar bo'lgan ana shunaqa narsalar bizda bo'lmadi shunga biz shukr qilishimiz kerak viktor aka ijtimoiy kayfiyat yaxshi yo yomon bo'lishida xalq ergashadigan g'oyalar va yetakchilarni o'rni qanday albatta kerak shunaqa odamlar kayfiyat haligi shakllantiradigan masalan maksim alini qo'yib yuborsangiz hammani kayfiyatini ko'tarib yuboradi bir <laughs> soat ikki soat hali nima qilishi mumkin odamlarni kayfiyatini ko'tarishi mumkin yoki asom qo'ysangiz ha kayfiyatingizni ko'taradida ko'taradi shunaqa g'oyalar <laughs> ham xuddi shunaqa g'oyalar <laughs> to'g'ri kayfiyatni ko'tarmaydi g'oyalar haligi nima deydi hayotiy idealni shakllantiradi hayotiy ideal sizni adashib ketmaslikka undaydi demak siz ijobiy idealni tanlagan bo'lsangiz shu ijobiy ideal tomonga borasiz agarda salbiy idealni tanlasangiz tabiiy ravishda salbiy ideal tomonga borasiz qahramonlar deymizmi yoki bo'lmasa bir ideal shaxslar deymizmi ha bular albatta kerak jamiyatni yetakchi kuchlari sifatida kerak biz ana shunaqa shaxslarni tarbiyalay olsakgina jamiyat sifatida birlashishimiz mumkin va haligi siz aytayotgandek jamiyatda optimizmni shakllantirishimiz mumkin agarda shunaqa odamlar bo'lmasa jamiyat harxil har doim parakandallikka uchraydi hmm. tanazzulga yuz tutv har bir sohada kerak siyosatda kerak ma'naviyatda kerak tarbiyada kerak undan keyin haligi nima ilm fanda kerak sadoqat bilan haligi o'zini sohasiga xizmat qiladigan shaxslarni ketidan odamlar ergashib yuradi g'oyalar masalasida qanday g'oyalar kerak bugun biznin jamiyatga g'oyalarimiz nihoyatda ko'p bizni ming afsus u g'oyalarni biz haligi nima deydi xalqqa yetkazib e, bir e, zarur samarali tarzda haligi ommaga singdirish kuchi yo'q imkoniyati yo'q kuch yo'qda bilasizmi mana deylik mehnat g'oyasi ajoyib g'oya Meknatni biz unutib qo'yyapmizku biz meknat qilmaymiz ota bobolarimiz qo'lida ketmonni haligi belkurakni qo'yib qo'ymasdan каrаz ertau kush meknat qilgan Meknat qilgan ana shu mehnatdan biz uzoqlashib ketib qoldik-ku. endi nima uchun biz mana shu mehnat g'oyasini xalqqa qaytadan singdirmaslikimiz kerak endi yani bundan oshiq kechasi ham ishlash kerakku yo'q kechasi ishlash shart emas unga sakkiz soat ishlaaqo'ydi sakkiz soat o'n soat ishlasa yetarli sakkiz soat o'n soat odamni odamni hayvonot dunyosidan olib chiqqan narsa belkurak ketmon belkurak bilan ketmon bo'lmagan joyda inson man haligini nima sodda qilib aytyapman buni jismoniy mehnat kerak demoqchiman yaxshi kamoldin aka ijtimoiy kayfiyat qanday bo'lishida g'oyalarni va shaxslarni o'rni qanday endi bilasizmi mana yuqorida g'oya to'g'risida ham savol berdingiz meni nazarimda o'zbekiston jamiyatining mutlaq aksariyati taxminan to'qson foizdan kattaroq qismini o'zida qamrashi mumkin bo'lgan asosiy g'oya bu huquqiy davlatchilik ya'ni jamiyatning ma'lum bir qismi dindor ma'lum bir qismi atist ma'lum bir qismi agnostik birov ijtimoiy davlatchilik tarafdori biruv kapitalizm tarafdori ya'ni agressiv kapitalizm uh, ya'ni bularni hammasini kuch ishlatmasdan birlashtirish qobiliyatiga ega bo'lgan jozibador g'oya bu huquqiy davlatchilik o'zbekiston konstitutsiyasining markaziy g'oyasi va mana shu uh, g'oya ishlaydigan bo'lsa chunki huquqiy davlatchilik bu judayam katta tushuncha aslida u yerda siyosiy plyuraizm ham bor u yerda fundamental erkinliklar to'liq ta'minlangan bo'lishi kerak xuddi viktor aka aytgandek masalan o'sha kasaba uyushmalari mehnat huquqi o'sha milliy boylik yaratish bularni hammasi huquqiy davlatchilik ya'ni huquqiy davlatchilikka kim qarshi chiqishi mumkin degan savolni men ko'pincha o'zimga beramanda juda tor doiradagi odamlar qarshi chiqa oladi xolos ularning foizdagi miqdori katta bo'lmaydi lekin ko'p narsani belgilab beradi endi bu qarshilik hozir gapingizga qo'shilib qoqa bir narsa esimga tushib qoldi biz keyingi yillarda g'oyalar to'g'risida boshqaturamizda g'oyaparastga aylanib qoldik biz aslida hayotparast bo'lishimiz kerak g'oyaparast emas butun intellektual kuchimiz g'oya yaratish bilan band qanchadan qancha g'oyalar taklif qilindi turkiston uyimiz o'zbekiston buyuk davlat huquqiy davlat buyuk kelajak va okazo qancha g'oyalar nima bizda g'oya qaqa haligi defisitmi shu darajada yo'q g'oyalar ko'p lekin mana shu g'oyalarni hammasini shakllantiradigan yadrosi hayot hayotparastlik kerak muammosi ham hayot bilan bog'lanmagani bo'lgandir balkim bo'lishi mumkin kamoldin aka ya'ni endi o'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra siyosiy tizim to'laqonli pluralizmga asoslangan bo'lishi kerak ya'ni o'zbekiston konstitutsiyasida bu narsa belgilangan lekin bizning hali o'sha uh, siyosiy amaliyotimiz o'sha narsaga to'laqonli jurat qila olmayapti yuqorida aytdim hokimiyatda ma'lum bir ehtiyotkorlik va qo'rquvlar mavjud deb aynan siyosiy pluralizm kun tartibiga o'zbekistonning o'sha uh, davlat tizimining yuragiga yetib borganida va pluralizm bilan bog'liq bo'lgan xavotirlar qo'rquvlar ketganida o'zbekiston butunlay boshqa davlat bo'ladi xalqning kuchi xalqning qudrati xalqning irodasi haqiqatda bo'y ko'rsatadi chunki erkinlik bu bilasizmi erkinlik bu kompleks tushuncha qush ham bitta qanot bilan ucha olmaydi erkinlikning to'qson foizini ta'minlab o'n foizini agar qisib turadigan bo'lsangiz bu erkinlik hisoblanmaydi va shuning uchun hamki Ya, ya'ni huquqiy davlatchilik millatning xalqning e, fundamental irodasi energiyasi qudrati va demakki erkinlik bular hammasi bir birini taqozo qiluvchi bir biriga bog'langan narsalar bu aytganlaringiz g'oyani o'rni xalqni kayfiyatini belgilab berishda shaxslarni o'rni qanday endi shaxslarni qarang o'zbekiston jamiyati aslida postsovet hududidagi bugungi kundagi ikkinchi katta davlat rossiyadan keyingi ikkinchi o'rindamiz ukraina urush sababli bir necha million odam chiqib ketdi va uchinchi o'ringa tushib qoldi jamiyatimizda bilasizmi men shunaqangi aqlli yoshlarni ko'p ko'raman amerikada o'qigan yaponiyada o'qigan janubiy koreyada o'qiyapti ya'ni keyingi besh o'n yilda o'zbekiston jamiyati demakki intellektga bilim olishga investitsiya qilish sarmoya sarflash nihoyatda o'zgargan mana do'stlar orasida o'sha fikrni tez tez takrorlaymiz demak ikki minginchi yillarda o'zbekistonda eng katta moda bu to'yxona qurish edi bugun demakki xususiy maktablar ochish universitetlar ochish ya'ni intellekt yagona soxtalashtirib bo'lmaydigan fenomen chiroyli soxtalashtirish mumkin iymon e'tiqodni soxtalashtirish mumkin lekin yo'q intellektni hech kim hech qachon ko'rsata olmaydi va jamiyat bugun intellektni qadrlab boshladi bu juda judayam katta o'zgarish endi siyosiy tizim shunday bo'lishi kerakki mana yuqorida montiskeni fikrini aytdingiz o'sha fikrni aynan o'zicha aytishga harakat qilaman hokimiyat hukumat shunday bo'lishi kerakki odamlar bir biridan qo'rqmasligi kerak va ana shu qo'rquv ketgandan keyin bu ijtimoiy hamkorlik paydo bo'ladi birdamlik paydo bo'ladi jamiyatda juda judayam katta energiya bor o'zbekistonda va buni demakki o'sha siyosiy maydonga siyosiy sahnaga olib chiqish uchun demakki o'sha ma'muriy siyosiy islohotlar kerak va buning uchun o'sha siyosiy pluralizm borasidagi tafakkurimiz o'zgarishi kerak deb o'ylayman o'zbek jamiyati uni kayfiyati masalasini tahlil qildik suhbatdoshlarimiz faylasuf viktor alimasov va siyosatshunos kamoliddin rabbimov bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling sizlarga ham tashrif uchun rahmat deymiz xush kelibsizlar